Tenderchilikka bitta murojaat qilishim kerak mana shu o'zida. Mansarda haqida bitta videoyim bor-ku, yildan yilga oshyapti narx. Har bitta kerakli maydondan unumli foydalansak bo'ladi. Spalni xonalarga pastdan havoni yeb qo'ymasin degan maqsadda radiator qo'yib ketamiz. Shundan aka. Stapili 15. Qarang, bitta maslahatchilar. Oka taxti qachon yopilgan tom? 1,5 yilcha bo'ldi. Bo'ldi. Qarang aka, bitta material bor. Ognebiyozashita. Bu taxtaga kuch beradi, qo'rquv musqaridan asraydi. Plus yana xudo saqlasin, olov yong'indan bo'lish uchun. Bu ya'ni ma'lum vaqtda o'zida har bitta ishlab chiqaruvchi yozib qo'ygan. Mana ognebiyozashita olovni ma'lumcha ushlab beradi. Vaqtini. По-любому yonadi, xudo saqlasin. Lekin Spishka vоспламенение bo'lib ketmaydi, tarqalib ketmaydi. O'shani hisobiga plus taxtaga обработкаga kerak bu. Xo'p, bu mana shu narsalar qilinadi. Keyin mansardada izolyatsiyada havo yaxshi bo'lishi kerak. Aylanish tepa tarafdan, stropinniy sistema tarafdan. O'shani hisobga olamiz bu yerda. Demak, boyagi so'nggi izolyatsiyani hisobini olamiz. Mana mana bitta anaqa berib yuborish kerak bo'ladi profilga. Anukini ham vekti bor edi, bitta anaqa bor. Antikorrozionniy laklab olish kerak. Zo'r bo'ladi, xudo xohlasa. Keyin bitta maslahat. Mana hozir uy egalariga shu narsani ko'rsatsangiz bo'ladi, aka. Mana shu sizlarga mana shu narsani qilib beryapman. Bu o'zingiz bilasiz, narxga ta'sir qiladi. Davriyaga bitta imorat qurmaysiz-ku. Toblatib maydonni, kvadraturani. Ular o'zi deflektorni tavsiya qiladi bu yerda. Nechta qo'yishni. Tushundingizmi? O'shani bitta maslahat bersangiz, bu ham mamlaqa o'rtacha rasvod qilinmaydi, plus tekshirmaydi, lekin deflektor qo'yish kerak. Deflektor maslahatim o'zingiz mana bu dizayniga moslab olsangiz ham ko'chada ko'rinishini bitta hisobiga oling. Mana bunaqa chiqib turishi ham bir xiliga yoqmaydi. Bo'rqa tomonga qo'yamiz. Faqat uni hisoblatish kerak. Bo'ldi. Chunki havo bu tasnada yoki yonga yoki orqaga qo'yamiz. Boyaga gap aytdingizmi mana? Quyosh kirish chiqish tarafi. Bilasiz, qibladan ko'proq bizga havo oqimi boshqacha bo'ladi. O'shani hisobiga shamol bilan keladi o'ziga. O'shani hisobga olib ketsak bo'ladi. Bo'ldi. Izolyatsiyasi bilan, birinchi o'sha so'nggi izolyatsiyasi bazalti bilan qancha qalinlik bazalt qilamiz raqam umuman? Tak, hop, qarang, hozir aytaman. Bu yerda popol necha kvadrat? Polga ichkisi bir 70-75 kvadrat. Agar haqiqatan bu yerda to'pol pol qilib, radiator qilib, bu yerda polni radiator bo'lib bo'lsa, men maslahat beraman sizga 3-4 sloyni. 3 qavat, 4 ortiqchalik ham qilish mumkin. 3 qavatda o'zida ham effekt qilsak bo'ladi. Qalinligi necha bo'ladi? Bir qavat 5 santimetrda. Ha, shunaqa. Lekin 15 tez jahon 45 bo'lib ketadi. Yo'q. Shunda bamni yopar ekanda, stapillar, ha? 15 bo'ldimi? Ha. Bu yerda narx anaqa. Lekin qalinlik kichkina. Bu yerda arzonroq deylik, lekin qalinlik ko'proq bo'lishi kerak. Mana bu uringi bir xil bo'lishi uchun. Shunda kvadratiga hisob qilinadimi Zanjir aka? Hozir qarang, materialni biz agar kvadratini bersangiz, dilerlarga ular hisoblab beradi-da, kvadratiga beradi. Montaj bolalar ham kvadratiga. Hozir bu yerda taxminan ayta olmaysizda, mana shu 1 kvadratga ayta olaman. Buncha price narxini aniqini aytdim, bitta obyektga. Haqlari bilan. Shaqi bilanmi? Xo'p, bu yerda bolalarning shaqini orientir olishim uchun nima kerak? Birinchi so'rayman. Yotib qatnasa qanaqa? O'sha qatnasa bo'laveradi-da. Bo'ladi. Qatnasa bo'ladi. Bo'ladi. Yotsa, bu yerda yotsa ham bo'ladi. Xo'p, qanaqa srok? Qancha tez qilib berish kerak? Tez qilish kerak. Bo'ladi. Bu ham narxga ta'sir qiladigan joyi bor. Tez qilish. Ya unaqa katta emas, lekin ta'sir qiladi. Tez kami qancha, tezi qancha? Qarang. Eng kami qancha, eng ko'pi qancha? Eng kami. U bilasizmi, nimaga rol o'ynaydi? Bolalar ko'proq keladi. Tushundim. Bu qancha bola kelgan sari shaqi berish kerak. O'tog'ini o'sha hisobiga sodalashamiz. Sizga u agar shoshilinch bo'lmasa, bu yerda ikkita odam ham yetadi. Ikkita odam bir haftada chiqib ketadi. Bir hafta ham ko'p. Ha, bo'ldi. Unda o'sha bir haftada maza qilib ishlaydi. Bo'ldi. Bir haftada maza qilib ishlaydi. Muddatimiz bor bizda. Bir haftalik muddatimiz bor. Pastiga ertaga santexnik elektrik kesib ham parallel ishlayveradi. Chetomchida bitta masala qarashing. Qaysi biri deflektormi yokida o'sha binodan siz aytgandagi ochib ustidan jariza qilib turib, mana yopmasa o'shani havosi yetadimi undan ochib chiqib ketishga. Aytdingiz-ku? Ha, mana bu ham endi sizda bu oldindan bo'lmagan, endi siz prosta rozi bo'lishingiz kerak, afsuslanmaydi. Faqat to'g'ri yo'lni qilishim kerak deb o'ylayman.